Do'stlar, hammaga assalomu alaykum. Котёл larimizni доставка si davom etyapti. Yana bitta котёл imiz турецкий Faben bunkerli 40 kilovatli котёл Lenin tomonga доставка bo'lyapti. Котёл imiz bunkerli. Bunkeriga 130 kilo ko'mir sig'adi. 3 sutkadan 5 sutkagacha yonadi. 100 kvadratdan 250 kvadrat joygacha isitib beradi. Koeffitsient полезного действия, foydali ish koeffitsiyenti juda baland, do'stlar. Kimga sifatli, original, заводской котёл lar kerak bo'lsa, Sifat qurilish mollari do'konidan kelib bemalol olib ketishlaringiz mumkin. Котёл larimizga garantiya 2 yil. Hamma narsasiga 2 yil garantiya. Mana bu bunker qismi, motorlari, mana bu shneklari, do'stlar. Qalbaki mahsulotlardan ehtiyot bo'ling, faqat original, заводской, sertifikatga ega котёл larni sotib oling. Sifat qurilish mollari do'koni, Sochak mahallasi.